Menga menga yor kerak menga oh. Chalinmagan tor kerak menga oh. Aziz tomoshabinlar oh. Bugun kimligini bilgan bo'lsanglar kerak mehmonni oh. Ey xarab qilasizlar buni. Suv olib beraymi? Yo. Cha qiyin ekan sizlarga men hadi oh deyurish. Aziz tomoshabinlar MTV shouni boshlash arafasidamiz. Sizlar tayyor bo'lsanglar biz tayyormiz. Ketdik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. MTV shouning haqiqiy ashaddiy muxlislari. Qachon 20:00 bo'lar ekan, qachon ko'rsatuv boshlanar ekan deb orziqib poylab turganlar. Boshlandi. Mana ro'parangizda biz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Hammangizni bahoriy kayfiyat hech qachon tark etmasin. Ha, shu bahoriy deganingizga doston, bahor fasli zo'r faslda. Buni juda ko'p gapiramiz. Masalan, hovlida turadigan odam o'z-o'zidan xohlasa, xohlamasa dehqonchilikka moyillik boshlanadi. Ya'ni hovlida nimadir ekadi, daraxt hech bo'lmasa tok qaychini olib daraxtlarni damdamda choch tekislagandek kesib qo'yadi. Bahor paytida shunaqa. Uzumimda ko'tarib bolachasini maykasidamda ozgina yirtimda boylab qo'yadi. Sezganmisiz? Bilaman. O'zim o'zimga hayron qolaman. Salkam dehqon bo'lib qoldim men ham. Nimalar ekdingiz uyda? Voy bo. Ancha narsa ekdim. Masalan, 5-6 xil gul ekdim. Traxikarpus degan, hali palmali daraxt ekdim. Ha, zo'r. Ha, keyin archa ekdim, majvennik degan. Xo'p, otlarni ham bilibsiz. Ha, qirim sasnasidan ekdim. Otlarini qarang, zo'rligini. Xo'p. Keyin yana allambala gullar. Hani pul daraxti degani bor ekan. To'yda ekiladigan xonaki. Xo'p. Undan ekdim, shundan eking. O'zi pulingiz ko'payib ketadi. Pul chiqar ekanmi? Endi irimda bu. Ha, irim. Pul daraxti deganda bir chiroyli gulcha bor ekan. Shuni olib parvarish qilsangiz, siz uni parvarish qilaverasiz. Pul sizni cho'nchagingizni parvarish qilaveradi. Xorazm ham chet ellik ekan, yotib olib yalaydi deydi. Faqat chet ellik gullarini gapir. O'zimiz rayxondan ham ekdingizmi? Yo'q, u har doim har yil bo'ladigan. O'shani etmayapsiz-da, o'zi rayxon bu jannat isi keladigan eng chiroyli gullarimizdan, eng chiroyli o'simliklarimizdan. U siz bo'ladimi? Ko'kidan deysizmi? Siyoh rangidan deysizmi? Ana ovqat kimda mayda qilib to'g'rab sep yeydigandan deysizmi? Ertangi nisa kulli isigandan keyin hali achchuqni qo'yotgan paytda ozgina to'g'rab olib ay, ichiga. Bo'ldi. Cho qorong'i chiqib ketib qoldi. Dehqonchilikka odam o'zida moyillik sezadi. U ham bo'lsa bu go'zallikka talpinish. Bu go'zallikni bir alomati. Kichkinagina, bir kaptakina yer bo'lsa ham, juda domda tursangiz, masalan, baland qavatli tuvayda o'stiring. Albatta. Bahri dili shunaqa ochilib ketadi. Yo, agar o'tlay ham bormi-da, oldida eksa bo'ladi. Tomorqa. Albatta. Tomorqa. Necha sotu? Yo, necha sotuligini bilmayman. Ha, ana balkonning tagidagi yerda-ya. Shunaqa. Men aytaman, bir hovuchgina bo'lsa ham o'sha timdamdan chiqib, bir ikkitagina rayhon ekib qo'ysangiz, yomon ham bahri dilingiz ochiladi. Albatta. Sezyapsizmi, biz rayhon haqida gapirganimizdan keyin ko'rsatuvimizdan ham rayhonni hidi kelyapti. Isi kelib ketdi hamma yoqqa. Shu izlari ketmasin, MTV shouni boshladik. Marhamat. MTV show ko'rsatuvini boshlab oldik. Har doimgidek, tarki odat amri mahol degandek, voqealar, tafsilotlar, bizga qiziq bo'lgan ma'lumotlarni yurtdoshlarimiz bilan, muxlislar bilan o'rtoqlashmasak bo'lmaydi, Doston. Albatta, o'tkir aka. Doston, yaratganni o'zi asrasin-u, lekin mana siz san'atkorsiz, xonandasiz. Xo'sh. Sizni bironta bir muxlis, bironta bir tomoshabin sutka berganmi? Ustingizdan arz qilganmi, aniqroq so'raganda? Muxlislarim tarafdan arz qilinmaganmi? Hech kim bo'lmasin, ilohim unaqasi bo'lmasin. Nima uchun so'rayapman? Sababi bir ukrainalik ayol, xo'sh, Odessalik ayol,
Rossiya estradasining primadonnasi Alla Borisovna Pugachovani ustidan sudga murojaat qildi. Nima uchun? O'qib kulaverib o'ldim. Odamlar qiziqdi endi. Besh qo'l baravar emas deganday, yo'q, qarzing bo'lsa olmayotgan bo'lsa ham ber sudga. Biror bir haqorat qilgan bo'lsa ber sudga. Bir xafa bo'lgan joying bo'lsa bering. Bu ayolning gapini qarang. O'zi aslida boshqa shaharga ko'chib ketmoqchi ekan u ayol. Xo'sh. Odessadan, Ukrainadan. Lekin ma'lum bir muammolarga ko'ra shahardan ko'chib keta olmayotgan ekan. Shu ko'chib keta olmayotganligini sababchisini, aybdorini Alla Pugachova deb ko'rsatib sudda. Xo'sh. U ayol shunday bir ayolki, odamni ichiga kirib olib, yo'ldan uradigan ayol deb ariza beribdi. Endi sud nima qildi deng? Xo'sh. U ayolni ichidan chiqarib tashlamaydi uni. U ayol arizasini javobini olgandan keyin taqdirga tan bergan albatta. Sud ha, sal tom joyida emas. Shunaqa, shunaqa xulosaga kelgan shekilli, unga albatta rad javobini bergan. Albatta endi qanaqasiga? Endi odamda qanoat bo'lmaydi. Birinchidan, ikkinchidan odam ichiga kirish bu. Yo, endi yana bir narsani o'ylab qoldimki, odamni ichiga qanaqa qilib kirishi mumkin san'atkor qo'shiqlari bilan balkim. U masalan qaqadir ketmoqchi, lekin yurtini tashlab keta olmayaptiki, o'sha Alla Pugachovani qo'shiqlarini sevib, tinglab, yaxshi ko'rib ichiga kirgandan keta olmayotgandi. Yo, o'zi bilan olib ketsa bo'ladi qo'shiqlarini. Yo, olib ketsa bo'ladi, endi shu yurtidan kecha olmayapti. Ha, yasha, kindik qoni to'kilgan ona vatanidan kecha. O'sha qo'shiqlarni eshitib yurtidan kecha olmayapti. Ana. O'shaning uchun yozgan bo'lishi mumkin. O'sha Odessa sudiga borib 3-4 kun ishlab kelsangiz bo'lmasmikin? O'shani aytaman. O'sha sudga ishga kirib ketamanmi deymanda yaqinda mana hozirlarda. Keyingi yangiligimiz. Chaqaloq beshikda yotgani ma'qul doston. Albatta. Onasini bag'rida bo'lgani ma'qul. Lekin zamon shunchalik tezlashib ketdiki, shiddat bilan yashayapmizki, chaqaloqlarni ham qo'porroq bo'lsa uzrib pul topishga, ishga, nimagadir tasvirga tushirishga, nimalagadir foydalanishyapti. Kronika Info nashrining xabar berishicha, Dubay aeroportida 8 oylik chaqaloq ishga olinibdi. Ishga olinibdi? Iye. O'zi mumkin emas. Balog'atga yetmagan bolani mana O'zbekistonimizda ham qonun bor-ku. Xo'p, nima ishga kiribdi u? Menga ham shu qiziq bo'ldi. Hali 1 yoshga ham to'lmagan Muhammad al-Hoshimiyni ish joyi bu baxt bo'yicha mutaxassislik ekan. Xo'sh. Jajji xodim, o'sha aeroport xodimi, internet tarmog'idagi video tashrif qog'ozini ko'rgan Dubay prokuraturasi buni tekshirib ko'ramiz deb darrov ish boshlab yuborishdi. Yo, o'ta nima bo'lishi mumkin ama? Qo'y bo'lmasa o'tda, Dubay aeroportida qo'y bo'lmasa, rahmatli Hojiboy Tojiboyev aytganlar yo. Hali gapirishi ham bilmaydi, uncha yurishi ham bilmaydi, lekin qo'y boqishi biladi, dedi-yu. Otangni chiqmi kimsa? Dedi-yu. Otangni nimasi? Iydi. Shuni aytaman, mana 8 oylik chaqaloqni ham ishga qo'yib qo'yishibdi. Qoyil, lekin gap bo'lmaydi. Mayli. Bugun allambalo mehmonimiz bor. Mehmonimizni bilasiz. Biz tomoshabinlarimizning huzuriga hozirlanish mehmonni taklif qilamiz. Bu mehmonimizni har yili konsertlarini muxlislarimiz orzu qilib poylaydigan bo'lib qolishgan. Albatta. Biletlar qo'lma-qo'l bo'ladigan bo'lib qolgan. Allaqachon chiroyli qo'shiqlari bilan, chiroyli ovozlari bilan ketadigan bo'lib qolgan biletlar. Ko'pchilik yurtdoshlarimizni qalbini, yuragini zabt eta olgan san'atkor yosh bo'lishiga qaramasdan xalqimizning sevimli san'atkori o'zbek estradasining yorqin vakillaridan biri Sardor Mamadaliyevni birgalikda kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sardor, qalaysiz? Salomatmisiz? O'zingizlar yaxshimisizlar? Xonandalar qaynagan suv ichadi degan gapni ko'p eshitganman. Hayotda ham ko'p ko'rganman. Qaynagan suv ichasizmi, ichmaysizmi? Yo, ichmayman, to'g'ri. Ovozli nima? Objo'sh deydi-ku. Demak, choy ichasiz. Choy ichaman. Unda choy, choy ham achchiqrog'ini ichadilar, ovozi do'rillatish. Achiq choy. Nimaga achiq choy ovozi do'rillatadimi? Endi naboda deyman-da. Ha. Siz qanaqa choy ichasiz unda?
Ben kaynagan su içip duramam. Bunda bunda stüdyo. Dostan kök çay içer. Hazır avaz demek ki doğru ilgiydi onu. Hazır gaplaşalımız. Daro Ali, tamdan tarışa çıkan de kimelik. Yaş geldiniz mi Serdar? Rahmat. Selametlik. Kanser tergeçiler kalay bu attı. Çerçep kamı yapsız mı? Yok yok, Allah da razı olsun. 5. 6. 7. mayda belirledigen kanser dasturlarga tergeçilik ciddi böyle etken bu sefer gerek. Zor, zor. Yaş geldi attı. Bir gap var de. Bana Serdar Mehmet Ali pozu kim oturttu MTV Show'a? Bugün açık yorum, dinden bir hazır huzur kalıp çıralı sohbet kılamız diye niyetimiz var. Halk orası da o yüzden mi işkensiz bu gap? Halk orası da bir gap var. Mesela sanatkarlar orası diye, hani termin var ki, kalampa diyen söz var. Dostum, bilersin. Bilersin, Serdar. Ben Tomaşa Birli için çıntırıp koymam. Kalampa diyen söz bu sanatkarların jargonu, yani termini. Kalandımak degan sözden kep çıkkan. Pas hayırdan kegen menge karangı. Maman sırap ketken adamge şunaka ibara işletti. O namıca kalampa alıp gitti bu. Degan sözü eski otobüvelerimiz işletken. Endi. Bana Serdar hiç unaka bağlamaz. Nemege halk şunaka fikirde, muhlis de şunaka fikirde. Endi. Madi de tanlangan obruz. İmic. Şunge yakırrağ, mağrur. O buruz tanlaganımız, şunu için benim için şuna kadar fikirleşse gerek. O zaman kalmaz mı hayatta? Hayatta yaksız o, yaksız. Köksümüz, ne dedi, kolumuz köksümüzde. Ona kadar fikirliydi gelle, ona kadar oylamaydı, ona kadar bağlamaz mı? Şuna kadar oylaydı gelle, Serdar bile kağız gaplaşıp görüş gerek. Ona kadar kibirden anca uzak mı? Ona kadar kalampalıydan anca uzak mı? Ona kalmaz. Kalampalı yok mu? Yok, yok, yok. Yok. Bizge bandası yerleşmedi. Şimdi bu obrız kim tarafından terlengen? Siz tarafınızdan mı yok kimdir maslahat bergen mi bunu? Ben ama Kuprak Vladimir Vysotsky, Toto Kutsunyo, uzun ben ne dedi, kumirlerim var. Rustam Goyev varla ben özümüzü Özbek sanatıdan, Cüdeyem hakemimizi, ustazımızı hürmet kılamız. Ha, demek bu kibirmez, bu kalampali imez. Tanlanga obraz. Bu imaj. Serdar Mehmet Ali bir imaj. Hürmetli tomoshabinlar, oldingizdan Serdar Mehmet Ali o'tib ketsa bilinglar bu imaj. O'zi kamtar yigit. Yo'q, yo'q, unaqa o'tmayman. Okay. Ha, Vysotsky bilan Toto Kutsunyo haqida so'z boshladingiz. Qo'shuvlarni konsertda eshitamizmi ularni ham eshitmaymizmi? Eshitamiz, eshitamiz. O'zbekiston xalq artisti G'ulomjon Yoqubov ham hamma millat san'atiga murojaat qilganda shu italyan estradasiga ham murojaat qildilar. Siz qaysi qo'shuvlarga murojaat qilasiz? Toto Kutsunyo, o'sha drug, degan o'sha do'st haqida qo'shiqlar bor. O'tgan yil ham ijro qilganmiz, endi bu yil ko'ramiz agar so'rab qolishsa. Qaysi qo'shiq edi u? Если друг оказался вдруг. Bu Vysotsky. Toto Kutsunyodan yo'q lekin. Ha, undan aytmayapsiz? Yo'q, yo'q, hozircha endi. Nima uchun ruschaga murojaat qilyapsiz? Endi rus tili endi bizga yaqinroq bo'lgani uchun ijro qilishga qiynalmaymiz, lekin italiya tilini to'g'risida tushunchamiz yo'q, italiya tili to'g'risida. O'shaning uchun italyan tilini aytsa bizada ham tushunishmaydi, o'shanga aytmay qo'ya qolganlar. Ha. Rus tilini bizada ham tushunishadi, o'zlari ham yaxshi biladilar shuning uchun. Ha, shuning uchun rus tilini osonroq biladi. Bizga osonroq rus tili. Xalqimizga ham yaqin-da, xalqimiz ham rus tilini biladi. Endi o'tgan yil italyan tilini ham xudo xolasa o'rganamiz. Niyatlar, niyatlar bor. Qo'ymaysiz, qo'ymaysiz. Ko'proq xitoy tilini o'rganing. Hozir yaxshi o'shadi, odam ko'p ali. Xitoyda pul qistirishlar yaxshi moda bo'ldi. O'zman bormoqchi bo'lib o'rganyapman hozir. O'tgan yili qaysi oyda berdingiz konsertni? Dekabr oyi. Dekabrda 17-18 dekabrda bo'lgan, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Konsertda mana bizni qo'limizda o'sha o'tgan yildagi afisha turibdi, Serdar. Qo'lim mashinada turibdi. Nimaga bunaqa sovuq deb turibdi? Konsertda ham chiroyli nomlangan, Serdar. Ota-ona duosi deb nomlagansiz. Endi bu tushunamiz. Serdar imici bu. Bu imici, bayağı bunu bir çek yapalım. Bu ilgi konsepti olamız. Bana bu ilgi konsepti afişası. Doğru mu? Bir tane sen düşünmedim. Otkayla mı yaktırken adam indi. Ne gibi? Fikirli vardı değil mi? Öyle vardı. Burada bana iyi gibi nalak vardı. Ya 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 ya. Sabır mı? Kiki hamiyot tille bu gitti. Endi bayram ona. Bahar oyda bo'lgan ichi tilla bola, oltin bola. Ofto, shirin bola, shakar bola, toy bola, voy. Ha. Uyat bo'lmas ishdan kiyma yursa ham dedi qo'shuvda. Ha. Endi muxlislarga aytadigan nima nolangiz bor endi mana? Nima dardingiz bor? Yigit nolasi deb. Yo, endi yigit deganda bitta bu dunyoda bitta man emas, mana yigit, yigitlar hamma. Qancha yigitlar mana? Men yigit, siz yigit, aka. Endi san'atkor faqat o'zining dardini kuylamaydi, umuman hamma yigit kishini. Nima dard kuylanadi, Serdar?
Qaysi dard topdingiz? Endi hayotiy tajribamda, hayotda ko'zimiz bilan ko'rib turgan holatlarni kuylashim mumkin. Ota-onaga bo'lgan muhabbatimiz, vatanga bo'lgan muhabbat. Umuman o'zim masalan shaxsan o'zimni qiziqtirgan mavzularda nola qilaman-da, xudo xolasi. Sardor orada ashulla ham aytiladi, ashulla ham aytiladimi? Yo'q, faqat nola bo'ladimi? Shoirlar masalasi. Mani nazarimda, men qo'shiqchi emasman, mana ikkita xonanda o'tiribdi, mana uchinchisi o'tiribdi, Nodirjon. So'z birlamchimi qo'shiqda? Kimga qanaqa, yigitlar? Xonandalar. So'z birlamchimi, musiqa birlamchimi? Sardor Mamadaliyev uchun. Men uchun birinchi o'rinda so'z turadi, chunki yaratayotgan o'sha qo'shiqlarimizni yuragi, urib turgan yuragi bu she'r. Men birinchi o'ringa baribir har doim she'rni qo'yaman, chunki har bitta aytilayotgan qo'shig'imizda nimadir deyishimiz kerakda xalqqa. Ma'no bo'lishi kerak. 4 minut xalqqa vaqtini olib nimadir fikr bermasangiz, menimcha u ham bir noto'g'ri. Uni ham bir javobgarligi bordi, qattadir. Endi so'z birlamchi bo'ladigan bo'lsa, qaysi shoirlar bilan ijod qilasiz birga? Men bilishimcha, Ahad Qayyummi? Yo'q, men bitta shoir bilan ishlamayman, men ko'proq kitob varaqlayman. Ko'p ashulalaringiz shu paytgacha Ahad Qayyumga tegishli. Ahad Qayyumdan bor, lekin Ahad Qayyumdan juda ham kam menda bor. Ha, ko'p emasmi? Ko'p emas. Menda ko'proq Muhammad. Men bitta qo'shiqni 5-10 martadan eshitib chiqqan ekanman. Muhammad Yusufga ko'proq murojaat qilaman, Mashrab g'azalidan kuylaganman. Muhammad Yusuf qaysi she'rlar qo'shuv bo'ldi, Sardor? Muhammad Yusuf, seni hech kim seva olmaydi meningdek, o'sha ijodimizni boshida kuylaganmiz. Keyin ko'nglimda bir yor, qo'ynimda bir yor. Kimmi, nima deydi, qalami, kimmi yuragi, kimmi dardi menga yaqin bo'lsa, o'sha she'r o'qiganda yurak jizzetsa, o'shanga murojaat qilinadi. Qanaqadir she'rlarni, masalan, she'r o'qigandan keyin menda shunaqa narsa bo'ladi. Qanaqadir yonida o'zini kuyib turganga o'xshaydi-da. O'zi bilan birga turganga o'xshaydi. Shuning uchun menga eng nima deydi, bir menga dardi yaqinroq, juda ham meni aniqroq, meni dardim yaqinroq Muhammad Yusufga ko'proq. Chunki Muhammad Yusuf har qanaqa she'rlarini olsangiz, ashula qilishga ham qiynalmaysiz, kuy bastalashga qiynalmaysiz, ijro qilishga ham qiynalmaysiz. Muhammad Yusufni ashula bo'lmagan she'ri ham qolmadi meni nazarimda. Qolmadi menimcha. Mana o'shaning uchun ko'pincha she'r yoqtirasiz, mendan oldin kimdir ijro qilgan bo'ladi, keyin gap so'zlar. Oxunjon Madaliyev qo'shig'ini buzib yuborishibdi. Yoki bo'lsa kimdir qo'shig'ini buzib yuborishibdi deyishadi endi. Men o'ylayman, bitta she'rni baribir har kim, masalan, Doston aka ham o'zlarini dardlari bilan, o'zlarini yuraklari bilan his qilib ijro qilishlari mumkin. Mani o'zimni yo'limda. Topa to'g'ri. Yoki bo'lsa bir Ozodbek Nazarbekov o'zlarini yo'llarida ijro qilishlari mumkin. Hammani o'zini dardi, o'zini hissiyoti bor. Men o'ylayman, bitta she'rni hamma kuylashga haqqi bor deb o'ylayman. Lekin oxirgi paytda bitta siz emas deb bunaqa aytayotgan. Xonandalar aksari unutilayozgan qo'shiqlarni olib, ikkinchi hayot berib, kimnikidir ommalashyapti, kimnikidir ommalashmayapti. Sizga oddiy misol, masalan, seni bugun ko'rmasam bo'lmas, Iqbol Mirzoning she'rlarini. Birinchi Oxunjon Madaliyev ijro qilganlar, keyin Jahongir Otajonov, Yulduz Usmonova. Yana undan keyin rosa ko'pchilik. Mani o'zim ham kuylaganman. Konsertda ijro qilganmiz. Shuning uchun men o'ylayman, buni yomon tomoni yo'q. Hamma o'zini hissiyoti bilan xalqqa taqdim etsa, bu yaxshilikka deb o'ylayman. Hali ot kimniki, minganiki deydi-yu. She'r kimniki, xonandaniki, kuylaganniki. Shunaqa. Tug'ilgan kun, uydagilarniki, do'stlarniki, yaqinlarniki, jigarlarnikiga juda e'tiborli ekansiz. Qo'limizga tushgan rasmdan bildik. Bilmadim, kelinnikimi? Boshqanikimi? Boshining ustiga, erinmasdan rasmlarni chizib, guldastalar bilan bir narsalar yozib olasiz-da. Bu mening tug'ilgan kunimda bo'lgan, o'zimning tug'ilgan kunimda. O'zingiz tug'ilgan kuningizmi? Ha. O'zingizga o'zingiz sovg'a qilasizmi? Yo'q, bezab ketishgan, lekin kim qilganini hozirgacha bilmayman. Har yili lekin bezab ketishadi. Ketishardi bo'ydoqlik paytimda. Hozir o'ylanganimdan keyin yaxshi. Bo'ydoqlik paytimda. O'ylanganimdan biri keliningiz qarab turibdi hozir mashinaga tug'ilgan kuningizda deyaptimi? Tasavvur qilmayman. Ertaga Sardor Mamadaliyev tug'ilgan kuni desa kelin turibdi mashinani oldida. Kim kelarkin deb. O'qlovni ko'tarib, a? Qo'lda bir qo'lda bolasini ko'tarib. Bu 2013-yildagi rasm bo'lishi kerak bu. Ha, bu eski rasm ekan-da, demak. Eski rasm. Ha, bu bo'ydoqlik paytda hali. Rosa shoshib turgandim, hech esimdan chiqmaydi. Ha, yurib ketmaysizmi? Qatqadir terib olib, o'z tushib qoladi yo'lda. Shoshib
bitta chiqsam mashina bu ahvol. Yonimizda maktab bordi endi. Maktabni bolalar chiqib maktabdan buni oldi rasmlarga tushyapti, fotosessiya ketyapti qarasam. Sardor Mamadaliyev avtomobil edi. Bo'ydoqlik paytimda deyapsiz. Xo'p, bo'ydoqlikdan chiqqaningizdan keyin, bo'ydoqlar safidan chiqqaningizdan keyin biror marta ham hech kim bezatmadimi? Yo, mashina bezashmadi lekin. Qani, qani. Demak, o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, qizlar ishi. Qizlar ishi. Muxlisalar ishi. Lekin e'tibor qildingizmi o'sha kuni Sardor bilmadim. Ashaddiy muxlisi ekan bu mashinadan bezagan. Yo, bu demak Sardorni qo'shiqlariga emas, o'ziga ko'proq muxlislik qilgan ekan-da u. Shunaqa. O'zini sevgan, muxlis qilgan. Nimagaki uylangandan keyin yo'q bo'lgan. Boyboni sevgan. Yo'q, men bir narsaga e'tibor qildim. Mayli, bu muxlislik qilgandir bu singlimiz, lekin gulni ham qimmatidan olgan ekan. Ko'k atirgul qarang. Qanima e'tibor bermagan ekan. Ana, ko'zingiz qattiq bo'lgan. Yo'q, sizlar buni Photoshop qilgan bo'lsangiz. Yo'q, Photoshop emas, bu ko'k atirgul turibdi kapot ustida mana. Ko'k atirgul ham bo'ladi. Bo'ladi-da. E, hozir rangi xohlagan rangingiz bor hozir. Siz pulini beringman, aytgan rangingizni olib beraman. Ko'k atirgul qo'ygan ekan. Gulchimisizlar o'zi qanaqa? Yo'q, yo'q, yo'q. Boy aytdimi ko'rsatuv boshida. Bog'bonchilik qilyapman. Ha. Hozir yarmi qizil, yarmi ko'k, yarmi sarv atirgul ishlab chiqaryapman. Ha. Ko'rsatuv ko'tarib kelaman, ko'rasiz. Bo'ldi, bo'ldi, bir olib keling. O'shanda qoyil qolasiz. O'tkirgan bilib aytgan ekan, ko'k atirgul. Hozir ham qoyilman hozir. Keyingi qiladigan ishlaringizga ham hozirdan qoyilmasiz. Oldindanmi? Ha. Bundan keyin gapingiz ham to'g'ri demoqchisiz. Ha, bundan keyingi qiladigan ishlaringizga ham hozirdan. Oldindan biladigan odatlar bor doston. Mana ertaga so'rang, konsertdan qanaqa o'tishni oldindan aytib beradi. Vangana yulduzdagi qarab ish qiladi. Vangana avlod. Yo, vanga emas. Yo, yo, jamchalik emas. Bu vanga emas, bu dangal bu. Bu danga dedi. Bu dangal bu. Xo'sh, nima yangilik bo'ladi endi ertaga 5-chi, 6-chi, 7-chi moyda konsertda Sardor? Yangiliklar kutyapti muxlislar. Men o'zi hech qachon duet kuylamaganman shu paytgacha. Duet kuylayapman. Kim bilan sir bo'lmasa, yo sirmi? Yo, Mirzabek Xolmedov ustoz san'atkorimiz. Ana yangilik. Bo'ri bo'lsang, bo'riday bo'l degan bir mavzu bor. Bu kimning qo'shig'i? Mirzabek Xolmedov qo'shig'imi yo sizniki? Yo, bu mening qo'shig'im. Mirzaka bilan duet qilamiz. Yana bitta 3-chi o'sha qo'shiq 3 kishi ijro qilamiz. 3-chi sir hozircha. Yana bitta ustoz san'atkorlar bilan. Keyin yana bitta ayol san'atkor bor. Endi u ham sir endi hozircha ayta olmaymiz. Sirlar ko'p ekan xullas. Sir ko'p ekan degan sizda. Bu dunyo o'zi to'la sir sanoati. Xo'p, endi sir degan shuni yarating, pishloq degan. Bo'ldi. Konsert dasturiga ko'proq siz bilan duet qilamiz uni. Ha. Konsert dasturida ko'proq nimaga ahamiyat berasiz, Sardor? Men konsert dasturida bu yil Sa'dulla Abdullayev bilan ishlayapmiz, rejissyorimiz. Sa'dullaga o'zi juda ham bir falsafiy temalarni qadrlaydigan, falsafani yaxshi tushunadigan butun rejissyorlarimizdan Sa'dullaga, o'shaning uchun Sa'dullaga bilan ko'proq falsafiy bir yaxshi fikr beradigan mavzularga qo'l urganmiz. Konsert o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Bir konsertga tushgan odam nima deydi? Qanaqadir bir mavzular, bir falsafiy temalardan nimadir ma'naviy oziqa olib chiqib keta oladi deb qo'rqmasdan ayta olamiz, chunki falsafiy narsalarimiz ko'p. Endi mana qo'shiqlaringizni hammasida o'sha mahzun qo'shiqlarda ham boshqada ham hatto qiziqchilarga ham mavzu bo'ldingizda Sardor. Qiziqchilarni ichida gapirmagani qolmadi sizda. O'sha ah degan iborani o'sha tovushni hamma qiziqchilarimiz hazil qilib chiqishdi. U ham imijmi? Endi yo, u bir hali qo'shiqqa qo'shiladigan. Endi bu jargonda shunaqa endi bir yo'nalishda endi bu ham. Nimadir qilib ajrash kerak-ku odamlar hamma bilan teng qilish kerak. Bir xilda bo'lsa qiziq bo'lmasligi mumkin. Albatta, endi nima deydi, o'zingizni pocherkingiz bo'lishi kerak. San'atda ham, umuman hayotda ham, yashash prinsiplaringizda ham odam o'zini bir qanaqadir. Demak, siz Sardor Mamadaliyevning gapidan kelib chiqadiki, yashashda ham, hayotda ham men boshqacha yashayman demoqchisizda hozir. O'zimni dunyoimda yashayman, o'zimga yarashur. Xo'sh, bugungi mehmonimiz aziz tomoshabinlar Sardor Mamadaliyev. Nasib etsa 5-chi, 6-chi, 7-chi may kunlari shahrimizning eng respublikamizning eng muhtasham san'at saroyida konsert dasturlar bilan barcha muxlislarni yana bir lol qoldiradilar. Sababi yaxshi rejissyorlarimizdan, zo'r rejissyorlarimizdan mana Sa'dulla Abdullayev bilan birgalikda hamkorlik qilishyapti. Ana endi Sardor, sizni MTV shouni markazga taklif qilamiz. Sababi o'sha Sardor Mamadaliyevni imiji bo'lgan, hamma sevib tinglaydigan degan notani eng pastki tonlari qanchalik
zo'r chiqishini birgalikda eshitamiz. Marhamat. Aziz tomoshabinlar, MTV Show ko'rsatuvimizning bugungi az mehmoni, xalqimiz sevimli san'atkori, estradamiz yulduzi Sardor Mamadaliyev. Sardor, siz bilan bir qo'shiq aytish niyatim bor mani. Chog'ingiz kelamikin? Albatta. Chunki sizda bor ovoz, menda ham bor-da. Sizda ham lekin zo'r niz bor, lekin ovoz. Bor, bor, bor. Ha, shu pastki, hali to'g'ri. Siz ashulachi bo'lishingiz kerak edi, bu sohaga o'tib qo'ydingiz. Menmi de, qo'ymadi de, MTV'ni billo boramiz, billo boramiz deb. Bo'lmasa, siz o'zingizga 5-chi, 6-chi, 7-chi deb men konsert berayotgan bo'lardim. Undan tashqari bir fantamazga ovoz berganlar-da, bular o'shandan keyin ashulantirish bor. To'g'ri, to'g'ri. Ketdik. O'sha sharingizdan bitta bering do'stam menga. Men Sardorni qo'liga olib beray, maylimi? Sehrli sharmi bu? Ha, yo, bu oddiy uchar shar mana. Qo'yib yuborsangiz osmonga uchib ketadi. Ushang. Ichiga geligaz to'ldirilgan buni. Dostan yana bitta. Yana bitta. Ha. Menga ham bitta bering. Ha, qo'shiq aytaman degandek keyin men ham qo'shiq aytishim kerak edi. Xo'sh. Nima uchun shar yordamida qo'shiq aytamiz? Yana ham yo'g'onlashtiradim. Ha, yana ham ovozi. Oo, qiladi. Sizga foydada bu yerda konsertingizda zo'r bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Endi ah, deydigan joyingiz endi vah bo'ladi-da. Shardan doston aka yana bitta konsertga sovg'a qilib olasizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Men o'zim olib boraman bir shodasini. Sardor, ana qo'shig'ingiz qanaqa edi? Shoiru mol tushib qolsin yo'llaringda ey. Ahmida? Men birinchi boshlab beraman, ketdan siz aytasiz, xo'pmi? Bo'ldi. Demak, 1-2-3. Buni nima qilishim kerak men? Men ko'rsatib beraman, qarab turing. MTV Show'da sensatsion voqea, O'tkir Muhammad Xo'jayev hamda Sardor Mamadaliyev duet. Duet. Shoir umal. Shoir umal tushib qolsin yo'llaringizda. Ah. Qalay. Qalay o'zgartirib turibdi. Multfilmlarga shunaqa ovoz berasizlar? Ha, ana. Endi sirni bilib qoldingiz-a? Qani biron bir o'zingiz yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz deb xirgoy qilib bering. Bo'ldi. Uni hammasini yutishim kerak. Ha, ketgancha. Yarmisini ham. Seni hech kim sevolmay. Voy, aka bu nima bu? Qo'shuvni ayting. Seningde. Voy, ajoyib narsa. Yana, yana, davomini. Yana, yana, yana. Oxirigacha. Ha. Menga, menga. Yor kerak menga. Bu yomon narsa ekan, to'g'ri. Yo, yo, bu yomon narsa. Bu eng asosiysi, Sardor, bezarar narsa. Mana, olib keling bittasini. Doston akamdan ham bir eshitdi. Yo, hali ham o'zi kelmadi. Ushang, Sardor. Qo'lingizni ushlab turing siz buni. Mana, sizga bittasini beramiz. Yana bitta bering, Doston. Mana. Mana shu oq pushtisidan boshqacha ovoz chiqsa kerak. Xo'sh, qaysi qo'shiqni aytamiz, Sardor? Bu qo'shiqda farqi yo'q, любой narsa aytsangiz ham baribir yemasak. Balkimsiz? Yo'q, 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 sizlar bemalol. Endi sizlar boydan bir gaplashyapsizlar-ku Sardor bilan duet etaman dedingiz. Hop, hop, hop. Ana qo'shiq qanaqa edi, raqamlar haqidagi. Menga rosa yoqadi shu qo'shiq. Umuman, hali boshqacha bir yo'nalish bo'lganda, bir kun raqamlar jam bo'ldi, birdan to 9 ga qadarmidi? Ha, 9 ga qadar. Eng birinchi bo'lib 1 keldi. Eng so'ngida 9 darbadan. Bosh qanaqa aytdi so'zini? Raqamlar bir kun jam bo'ldi. Raqamlar bir kun jam bo'ldi. Birdan 9 ga qadar. Ikki qatorni o'zi yetadi. Geli gazga. Xo'sh. Birdan 9 ga qadar. Raqamlar bir kun jam bo'ldi. Multfilm bo'lib qoldi ovoz. Ha. Qani? Qani ketdik Sardor. Raqamlar bir kun. Yo, bu bo'lmadi aka. Voy, yomon qildinglar lekin. Nima qilamiz endi? Mana uni konsertga berib yubora qolamiz. Buni to'xtaymiz. Buni berib yuborsangiz, bu Sardor Mamadaliyevga juda dushman shar ekan. Yo'q, menga bering buni. Yo, nima qilasiz? Qo'yib yuboring buni, ketsin bu, Siz hozir imijingizni ham yo'qotib qo'ydingiz, ovozingizni ham yo'qotib qo'ydingiz. Yo, yo, men o'zimga emas, o'zi bir. Kimda beradigan odamlarim bor edi. Voy. Berib yuboring, buni menga bering. Mana, mana. Rahmat, MTV Show'dan mana
Sovg'a. Sovg'a menga. Quruq bo'lmadi mana. Aziz tomoshabinlar, MTV shouimiz o'z nihoyasiga asta-sekin yetib kelar ekan. Biz hozir huzur qilishga, sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qildik. Sardor o'sha Sardor Mamadaliyev ovoz joyida bemalol ovoz qaytdi. Xalq san'at saroyidagi Sardor Mamadaliyevning yakkaxon konsert dasturiga marhamat qilinglar va tashrif buyurganingiz uchun, kelganingiz uchun vaqtingizni sarflaganingizga hech ham achinmaysizdigan umiddamiz. Sizlarga esa yaxshi kayfiyat tilaymiz. Biz mehmonimizni kuzatib qo'yishimiz shart va majburiy. Sardor Mamadaliyevni yana bir bor eslatamiz. Konsert dasturlarini jonli ravishda milliy kanalimiz orqali tomosha qilsangiz bo'ladi. O'zingizga ko'rsatib, sizlar bilan qaytaramiz. Keyingi ko'rsatuvlarga. Kechayu kunduz chalinmagan tor kerak menga tor yonida qoshlari qunduz vafoli bir yor kerak menga ko'kdan to'g'ri tushsin qo'limga yer ko'rmagan qor kerak menga ozor bermay yursin ko'nglimga vafoli bir yor kerak menga menga yor kerak menga menga yor kerak tursin qayg'u sochiga osilmoqqa dor kerak menga aylansiray baxtning tojiga vafoli bir yor kerak menga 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 yor kerak menga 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 yor kerak Yor kerak menga, menga, menga Yor kerak menga yeah.